Parodasi bu o'zi sal qimmat yuradi. Kerak bo'ladi. Parodasi shunday bo'ladi. Yo'q, Baraka bo'lgan odam mayli aka. Bozorda ko'rgan odamlar mana shuni molini savdo qilish qiyin masala. Savdo qilib yotmaydi, bermaydi. Mana Yo, yo, yo. Bering shuni. Mana o'rtoqlar. Nechga so'rab bermadingiz? Bu 15 million sotildi yuzga. Mana yuzga buni. 12. Ha, narxi 12. O'rtoqlar buni aytdi, unisi. Hangisi? Hangisi mana o'rtoqlar. Uni 12 ga bermam deyapmizmi? 12. 12 So'rayapti. 500 ga mana. Bering. Mana o'rtoqlar 12 million 500 so'rayaptilar akamiz. Mayli aka, barakasini bersin deymiz, so'rab so'rab ketaveramiz, chiroylikgina. Ana shu kishi buzoqlarga baho berasizlar, kommentar yozasizlar, aylantirib so'rab ketaveramiz. O'zi Qashqadaryo mol bozorida biza xohlagan turingizga bu o'rtoqlar kelaverasizlar, baho berasizlar, kommentar fikr yozasizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, bor, zo'rmisiz? Yangi yil nasib qilyapsiz. O'zi ham keladigan Rahmat, charchamayapsizmi? Xudo xolasa chiroyli ho'kizdan ushlab turibsiz, zo'rmisiz? Mayli, toshga baraka deymiz. Mana o'rtoqlar ho'kizcha baho berasizlar, qop-qora nechi pul bu? 20 deyapmiz, kami bor deyapmiz. 20 million kam bu. Ha. Bozor nechi xil? Bozor 17, 17 yarim. 17 10 million 500 so'm bermay turibsan. Bank ichiga yuribsan. O'rtoqlar mana chiroyli buzoqcha ho'kizcha 17 17 million bermay turibdi. Yoshiga to'lmagan ha bu hali. O'rtoqlar yoshiga to'lmagan ho'kizcha mana. Chiroylikgina. Ho'kizcha baho berasizlar. Kommentariy fikr yozasizlar, o'rtoqlar chiroyli ho'kizcha savdo bo'lyapti. Ho'kizchaga baho berasizlar. Mayli aka, bu barakasini bersin deymiz. Biz ham so'rab so'rab borib kelaveramiz. Kommentariy bu. Bu Mickey Mouse mi deymi? Necha savdo bo'lyapti? Assalomu alaykum. 21 million. Bu gibrid, bu gibrid. Gibrid ha? Mana gibrid. 21 million. Mana akamiz savdo 21 million. Bo'ldi, mana. Zo'r ekan ho'kizcha aka. Ikkalasi bir joy 41 million o'rtoqlar mana. 41 million. Mana. Mana akamizga. 41 million ikkalasi bir joyda. Bo'ylari ham bir xil ekan o'rtoqlar. Tavakkal. Bering. Mana. 45 million deyapsiz. Nechi pul qoldi orangizga? 4 million qoldi deng. Ha, 4 million. qoldi. Aha. Aha. Qirq bir so'rayaptilar. 41 ga bermay turibdilar mana. Ay mana. Ho'kizchalar yoshiga to'lmagan hali. O'rtoqlar mana. Buni gibrid, buni semental o'rtoq. Chiroyli ho'kizcha ekan, zo'r ekan lekin 41 millionga bermay turibdi. Chiroyli ho'kizcha mana, zo'r ekan lekin. Ho'kizchaga baho berasizlar, buzoqchaga mana. Savdo bo'lib turibdi o'rtoqlar. Chiroyli chiroyli qo'ychalariga baho berasizlar, o'rtoqlar, chiroyli buzoqchalarga baho berasizlar. Berilmay turibdi mana o'rtoqlar. Paroda zo'r ekan. Aka 21 millionsin. Mana shunisiga 41 millionsin ikkovi bir joyda tavakkal oldi. Yuring. Yangi yilga skidka qilaverdim deydi. Eski yilga. Qorboboni, Qorbobon sovg'asi deydi. 500 ming o'taman mana, bo'ldimi? Mana aka 500 ming o'taman. Aka 44 deng qani? Tavakkal oldi. Bering. Ana, o'rtoqlar 500. 44,5 bering, mana 500 o'tdim aka. Mana. Yana nima qilay? Ho'kizchalarga baho berasizlar o'rtoqlar. 41 millionsin tavakkal oldi. Mayli. Mayli aka, savdosini bersin deymiz. O'rtoqlar mana ikkita chiroyli buzoqcha 41 million bermay turibdi mana. Ha, chiroyli ho'kizchalar ekan lekin. Aka, Akamiz havas ketdi. Ben qolasan buni. aka olis olsa turibman-da. Olis bo'lmasa bilmadim turishni. Mana o'rtoqlar ho'kizchalarga baho berasizlar, savdo zo'r bo'lyapti, zo'r chiroyli ho'kizchaga baho berasiz. Hali yoshiga to'lmagan gibrid chiroyli bo'ylari bir xil 44 millionga bermaydi ikkalasi bir joyga. Biz so'rab ketaveramiz. O'sha aylantirib chiroyli chiroyli ho'kizcha buzoqchalarni ko'rsatamiz. Ko'ring, oxiri. Sharalil ular. Biz ikkita nimani ham ko'rsaylik, yaxshimisiz, zo'rmisiz, charchamayapsizmi? Bularni nechi bilan deyapsizlar bularni? 25 dan. Buni paroda sharalil nimadir? Sementalga sharali. Sementalga sharalil o'rtoqlar. Bittasi semental, bittasi sharalil. Bozor nechi xil? Ikkovini 42 million so'rayapti. Ikkalasi ham urg'ochi ekan a? Ikkalasi urg'ochi bo'lib turibdi. 42 million bermay turibdi. Chiroyli sharalil. Kommentariy fikr yozasizlar, o'rtoqlar. Sharalil qununchilik baho berasizlar. Bozor O'chgan. nechi xil bozor? Bozor 42 ga. 42 so'rab bermaz a? Qochgan. Lekin bo'ylari zo'r ekan, qochgan ekan deyaptilar. Xudo xohlasa uyingizga borsa, chiroylikkina buzoqcha o'kcha tug'ib beradi. Telefon nomer qo'yamizmi? 90lik. 90lik 427 427 92 92 92. 92. O'rtoqlar, mana urg'ochi semental bilan sharalli kelyapmiz, ukamizga murojaat qilasizlar. Mayli akajon, sog' bo'ling, biz so'rab ketaveramiz. Video zo'r удар bo'lyapti, kommentar fikrlar yozinglar, qani chiroyli chiroyli. Mana ikkita chiroyligini oppoq qiladi. Ko'z qonadi o'kicha. Baraka bo'ldimi aka bu? Hali yo'q. 14 ga yo'q deyapsiz, ha? Mana o'rtoqlar 14 millionga yo'q deyishyapti. O'kicha. 14 millionga yo'q deyishyapti o'rtoqlar. Chiroyli o'kichaga baho berasizlar o'rtoqlar. Mana aka, bu baraka bo'ldimi? Yo'q, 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 savdo bo'lyapti. Necha savdo bo'lyapti bu? Yo'q, 30. Ikkalasi bir joyga 30 million. Mana o'rtoqlar, ikkalasi 30 million. Chiroyli ho'kizcha bir joyga. Ho'kizchaga baho berasizlar o'rtoqlar. 28 dekabr sanasi kuni Qarshi mol bozorida avjida savdo. Aka, bu baraka bo'ldimi deyman, tortib ketyapsiz. Necha bo'ldi baraka? 13 millionga o'rtoqlar, chiroyli ho'kizcha baraka mana. 13 millionga o'rtoqlar mana. Savdo zo'r bo'lyapti o'rtoqlar mana, oluv zo'r, ho'kizchalarga baho berasizlar. Yangi yildan keyin nima bo'ladi hech kim bilmaydi. Olganlar olib qolyapti o'rtoqlar mana. Ketdimi aka bular? Hozir. Aka, baraka bo'lib ketdim deyman ha. Necha baraka bo'ldi? 30 ga baraka bo'ldimi? Yo'q, yo'q, bittasi bo'ldi, bittasi. Bittasi qancha ketdi aka? Bittasi 15 million. 15 millionga baraka bo'ldi o'rtoqlar mana. 200 ming kam 15 million o'rtoqlar baraka bo'libdi. Bizlar to'liq baraka olgancha so'ramiz aka. Bu kishidan ham so'rab ketamiz. Bu nechi pul yozib buni? 16,5 million aka. 16 million. Shved paroda. Sizlar beramiz aka, kami. Bozor nechi qilib bozor? Bozor 15 million 200 beryapti. 15 million 200 ga bermay turibdi o'rtoqlar mana chiroyli. Yo, zo'r ekan u kishi. Shved paroda bular, to'g'rimi? Shunday aka. Uni ham shved paroda qiziqchilar bor o'rtoqlar, u kishiga baho berasizlar. Bular sharalimi nimadi bu? Avlikol, avlikol aka. Avlikol, ha, aytganda avlikol. Adashib ketamiz o'rtoqlar, avlikol. Bu avlikolchalar nechi million deyapsizlar? 25 dan 50 million deyapmiz, kam bo'ldi. 25 dan 50 million. Kam bo'ldi. Bozor nechi qilib bozor? Bozor 45 million so'rayapti. Ikkalasi bir joy 45 million. 45 million so'rayapti. Mana o'rtoqlar, ikkita chiroyli avlikol 45 million bermay turibdi. U kishilarga baho berasizlar? Ikkalasi bittami? Nomer qo'yaramizmi? Nomer ikkovi bitta nomer. Qo'yamizmi nomer? Aziz aka, Nomer qo'yaramizmi yo shart emasmi? qo'yavering aka. Ayting. 93lik 93lik 127 127 69 06. 69 06 ga murojaat qilasizlar. Qarshiniki ham o'zimizniki shahar. Aka, shunday, Qarshi. Qarshi shaharlik o'rtoqlar. Chiroyli. Ikkita avlikol bilan bitta chiroyli o'zimizni Ho'kizcha. Shved, shved. Shved ho'kizcha. Shved. Parodasa baho berasizlar o'rtoqlar. Bo'ylari ko'p tursa o'z baho berasizlar. Aylantirib ko'rsatib ketaveramiz. Chiroyli chiroyli kishilar. Mana. Yig'orasim deyman. Ha? Ko'plak yig'orasim deyman. Shunday, shunday. Bermadi ekspert. Bermadi ha nega? 1 million qo'ymadi, chiroyli kishi edi. Aka 41,5 milliongacha chiqdi. Lekin parodasi zo'r ekan, menga ham yoqdi. O'rtoqlar, xudo xolasa zo'r zo'r aziz syomkalar bo'lyapti. Ko'zlar quvonadi u kishilar qatoriga biza. Kommentariy fikrlar yozasizlar, layklar bosasizlar, buzoqchilarga baho berasizlar. Video удар bo'lyapti, qiziqarli video qilyapti. Aka, bu nechi pul bu kichani? Assalomu alaykum. 18 deymiz aka. 18 million. Bozorga nechiga bermadingiz? 16 ga bermadim. 16 ga bermaz, ha? 16 millionga chiroyli ho'kizcha bermabdi o'rtoqlar. Hali yoshga to'lmagan deyman, ha? Yo'q, hali 6 oylik buzoq. 6 oylik buzoqchi o'rtoqlar mana. Mayli aka, barakasini bersin deymiz, biz so'rab ketaveramiz aylantirib. Ho'kizlar, buqalar qatoriga biz o'rtoqlar, qiziquvchilar birdan like bosasizlar, video zo'r удар bo'ladi, yangi yilga turib, ko'k choy ichib, ham tomosha qilib, o'tirsalar nima etsin. Mana bunday chiroyli chiroyli buqalarga baho berasizlar. Kommentariy fikrlar yozasizlar mana. Ho'kizlarga baho berasizlar. Ko'rmisiz, charchamayapsizmi? Ho'kizcha nechi million uni? 18 million. Endi yangi yildan keyin keladi deylik, yangi yildan keyin. Nodir aka, siz ham kuchaytiring. Ya, ya. Xudoga shukr. Siz kuchaytiring. Mana o'rtoqlar ho'kizchaga baho berasizlar. Chiroyli ho'kizcha. Bo'y balandli ham zo'r ekan lekin o'rtacha 1.5 metr qisqa mana o'rtoqlar. Qilib berdingizmi? Ana, ko'rdingizmi? Bizning kanal barakali kanal. Ketaveradi, o'ylayapman. 18 million o'rta. Bu ham siznikimi? Ha, 20 million so'rab turibdi. O'rtoqlar mana ho'kizga 20 million so'rab turibman, chiroyli. Ho'kizga baho berasizlar. Nodirbek To'raqulov YouTuber nomi. Qarshi Karvon mol bozori yozing kelib chiqadi. O'rtoqlar ho'kizga baho berasizlar. Mayli aka, barakasini bersin deymiz, so'rab ketaveramiz. Savdo bo'lyapti. Barakang bormi? Aka. Aka necha savdo bo'lyapti bu? 22 million. 23,5 deyapti. 23 ham deng mana, o'rtoqlar chiroyli ekan. Qop-qora порода, Iston порода mi mana bu? Bu avgustga tatishganmi deydi. Ha, angus satishgan. Iston порода o'xshaganda. Aka nechiga bermay turibsiz? Assalomu alaykum. 22 millionga bermayapti. 22 millionga bermay turibdilar mana. O'rtoqlar ho'kizchaga baho berasizlar, zo'r ekan. 22 millionga bermay turibdi, chiroylikini. Quloqlarida sirg'alari ham bor mana, o'rtoqlar ko'rib turibsiz, zo'r ekan lekin. Bu anavi nimani порода si angusga ham o'xshab ketgan a? Angus порода o'xshab ketgan, o'rtoqlar. Chiroyli qop-qora ekan mana. Yaxshi yoshga to'lmagan a? Yoshga to'l, mayli aka, barakasini bersin deymiz. Biz ham so'rab ketaveramiz mayli aka. Sog' bo'ling. O'rtoqlar, ho'kizlarni zo'rga keldik. Ha, bak qo'ydi oldi bular. Endi chiroyli ko'rishib ketaveramiz. Buzoqchilarga baho berasizlar. Kommentariy fikrlar yozasizlar. Hali. Ho'kizchalarga baho ber, nechiga bermay turibsiz buni aka? 20 million so'm bermay turibsiz. O'zi necha so'm sotaman deyapsiz? 21 bo'lsa ketingda mana o'rtoqlar 20 millionga berilmagan ho'kizni 20 millionga oling siz mana. Konkirin savdo bo'lyapti bozorga. Ho'kizdan zo'riga yurimiz o'rtoqlar. Xohlagan turda bor, tanlab tanlab olaverasizlar. Buqalarga baho berasizlar, kommentariy fikrlar yozasizlar. Buni aylantirib ko'chib ketaveramiz. Xohlagan turistlar bor o'rtoqlar, ho'kiz kattalari ham bor, kichkinalari ham bor. Yangi yil oldi. Mana, katta ho'kizlarni ham so'rab ketamiz, xudo xohlasa. Nechi pul bermay turibsiz aka? Assalomu alaykum. 27 millionga bermay turibsan? O'rtoqlar 27 millionga bermay turibman, chiroyli buqa. Ho'kizga baho berasizlar o'rtoqlar. Yoshi necha yoshlar aka buni? Hali tish yormagan a? Yoshgina buzoqcha o'rtoqlar. Qo'ychalari uzun ekan, bo'yi balandlik, biroq 60 chiqadi. Orqalari ham zo'r ekan o'rtoqlar. Aylantirib so'rab ketaveramiz, xudo xolasa. Bu kuchaga baho berasizlar. Bu ho'kizni nechi pulga bermay turibsizlar? Assalomu alaykum. 39 million. 39 bozor so'radimi 39 ga? O'rtoqlar 39 millionga bermay turibsiz mana. Hammasi chiqadi. YouTube deysiz, Instagram, Facebook hammasi bor. O'rtoqlar mana. 39 millionga bermay turib chiroyli buqa. Buqaga baho berasizlar. Yoshi necha yoshar aka buni? Endi ha, endi 3 oylik. O'rtoqlar mana bo'yi balandlik ko'p turibdi. Bo'yi balandlik o'rtoqlar 1.60 dan chiqadi. Buni orqalari ko'rib turibsizlar. Kallalari ham zo'r ekan. Buqaga baho berasizlar. Kommentariy bilan fikr yozasizlar. Qassob boquvchi akalariga bitta tashlab qo'yasizlar. Mana. Qip-qizil ho'kizcha mana o'rtoqlar, zo'r ekan ho'kizcha. Mana. Bu nechi million sizlar buni? 25 million. Порода si qanday buni? Greenford, Greenford mi? Greenford o'xshaganda 25 million. O'rtoqlar mana Greenford порода 25 million. Bozor necha bermadingiz? 21,5 so'rayapti. 21 million 500 ga bermadi o'rtoqlar. Bu kuchalarga baho berasizlar. Bu nechi million buni? 30 million. Bozor necha bermadi? 27 million bermadi o'rtoqlar. Ha, ho'kizga baho berasizlar o'rtoqlar. Bu qanchaga baho berasizlar? Kommentariy bilan fikr yozasizlar, chiroyli chiroyli ho'kizlar. Aylantirib ko'rsatib turamiz. Ho'kizlar qatorga olamiz. Assalomu alaykum. Bu nechi million aka buni? 26 million. Bozor nechi qil aka bozor? O'zini chiroyli qilib Ya tushib qolsangiz ham meni uzrli. 26 so'rayapti aka. 26 million bermay turibsan, 28 bog' qo'yapsiz. Ho'kizcha yoshga to'lgan, to'lmaganmi? 1 yoshga kiribdi o'rtoqlar mana ho'kizcha. Mana o'rtoqlar buqalarga baho berasizlar. Zo'r zo'r buqalar ketdi mana. Fikrlarni qoldirasizlar. Bir don like bo'lsa